Assalomu alaykum, yaqinlar. Mana, xudo xohlasa, yangiliklarimizni, расцвет larini ko'p, расцветка larini ko'paytirib qo'ydik. Hozirda оранжевый hamda yashil ranglarimizdan ham qo'shib qo'ydik. Xo'p, bularimizni размер iga to'xtaladigan bo'lsak, eni 90 santimetrga, uzunligi 2 metr bo'ladi, 210 santimetr joyga сплошной joylashadi. Chetlari ham shunaqa овальный, материальный qilib ishlangan. Bezaklariga 100% крашеный МДФ dan foydalanilgan. Xo'p, bularimizni ichlari xuddi shu ko'rinishda sandalli российский laminatda uchtadan mexanizmda bo'ladi. Xo'p, yonlari ham kattasidan bo'ladi, 36 santimetrlik бачок qo'yilgan. Matrasiga keladigan bo'lsak, 8 santimetrlik porolondan foydalanilgan. Сплошной кругом yerga tegib turadi. Hozirda shu holatda расцветка larimiz bor. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Va bularimizni narxiga to'xtalib o'tadigan bo'lsa, 2 million 800 ming so'mdan Andijon shahri bo'ylab доставка xizmati tekin, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati bor. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Yana kimgadir boshqa расцветка lari qiziq bo'lsa, aytilgan расцветка da, aytilgan качество da, aytilgan количество da, xudo xohlasa, chiqarib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar.